Yakında kızımdan SMS aldım. Dedi, bir narsaga hayron qolaman deb yozibdi kızım. Bir o'zingiz ishlab bizni qanday boqqansiz? Bitta oylikka 4 ta farzandni o'qitgansiz, ichirgansiz, yedirgansiz, kiydirgansiz. Biz kuyoviz bilan ishlab 1001 tejab tergab qizimga kecha zo'rg'a palto berdik. Xudo bergan qizim, xudo bergan deyman unga. Lekin ichimdagi gapni unga aytmayman. Bizam bitta emas, ikkita bo'lib ishlaganmiz demayman. Deya olmayman. Ishonmaydi. Lof deb o'ylaydi. Xayol uzoqlarga olib qochadi. Men davlat idorasida 133 so'm oylik olardim deya ichimda qizim bilan gaplashaman. Keyinchalik 150, 200 ga ko'tarildi. Oylik olgan kunim uyga bozor qilsam, onang quvonish asnosida dakki berardi. Kartoshkani qimmat topsiz, sabzi qo'yliqda yarim bahosida sotilyapti, sholg'omni yupqa postlisidan oling, chiqitga kamroq chiqadi. Tabiiyki, bu gaplardan keyin bozor ham onangning zimmasiga tushadi. Chunki onang biladiki, meni boyvachcha fe'lligim bilan oyning ikkinchi yarmida qo'shnidan qarz izlashga to'g'ri keladi. Uyimizda gilam bo'lmasa-da, sholchamiz bor edi, lekin 4 ta bolaning top-topidan keyin ham uyimiz ozoda turardi. Oshxonadan tortib balkonga dovur chinniday yaraqlardi. Hamma narsa batartib edi va hozirgacha shunday. Va xolanki, uyimizda cho'rimiz yo'q edi. O'sha sen, shuningdek, boshqalar ham peshonasiga ishlamaydi degan tamg'a bosgan onang bor edi. Akangni kiyimini ukang, seni kiyimingni singling kiyib katta bo'ldi. Kiyimlaringni yamog'i bo'lishi mumkin edi, lekin kiri yo'q edi. Ichki kiyimlar qariyb sotib olinmas, mashinkada onangni o'zi tikardi. Nevaralar paydo bo'lganda onang bog'chadan akangni bolaligidan qolgan eski kiyimlarini, garchand kelnoying burnini jiyirsa-da chaqaloqqa kiydirgandi. Onang tikkan ko'rpachayu yostiqlar, darpardayu dasturxonlar endilikda eskilik sarqiti bo'lib qaysi bir tokchalarda yotibdi. Va xolanki, ortiqcha kiyim sotib olishga bizni qurbimiz yetmasdi. Tikuvchiyu ko'rpachiga berishga oyligim kamlik qilardi. Bilasan, uyimizdan mehmon arimasdi. Viloyatlardan yo'l adashib Toshkentga kelgan borki biznikida mehmon bo'lardi. Ular vaqt ham, imkoniyat ham tanlamasdi, to'g'ri bostirib kelaverardi. Yarim oqshom bo'lishiga qaramasdan, qarangki, xuddi mehmon kutib o'tirgandek bir pasta dasturxon bezalardi. Qand, qurs, pirashka, somsa degandek dasturxondagi taom va shirinliklarning yarmi made in mom edi. Aniqrog'i, ishlamaydigan onangning ishi edi. Chunki oshpaz yollashga meni oyligim yetmasdi. Ukalaring bugun kiygan kiyimini maktabdan yirtib yoki kir-chir qilib kelardi. Afsuski, o'shanda bizni shaxsiy tikuvchimiz ham, kir yuvish mashinamiz ham yo'q edi. Ishlamaydigan onang kiyimlarni tikib, yuvib, ertalab kecha quritib, dazmollab farzandlarga kiydirib maktabga jo'natardi. Chunki ukangni 2 ta ko'ylagi yo'q edi. Bor yo'g'i 1 ta bo'lardi, u ham akasining eskisi. Ishlamaydigan onang darsdan keyin 4 ta farzandni har biri bilan individual dars qilardi. Ko'zining nurini to'kib, sizlarga ertaklar o'qib berardi, qayta-qayta mashqlar bajartirardi. Ana shularni hosilasi o'laroq hammalaring o'qib kasb hunarli bo'ldinglar. Ha. Bugun ignaga ip o'tkaza olmay qolgan onangning ko'z nurlari sizlarning bolaligingiz qat-qatlariga sochilib ketgan. Xudo bergan degan so'zlarimning ma'nosiga endi tushungandirsan. Xudo menga boylik bermadi, Xudo menga sen aytgan ishlamaydigan onangni berdi va onangga qo'shib hamma narsani
inom etdi menga Allohim. Qator-qator farzandlar berdi. Ularning har biriga yarasha aql idrok berdi. El yurt o'rtasida obro'-e'tibor berdi, birovdan kam qilmadi. Topganimga baraka berdi. Qator-qator to'ylar qildim, birin-ketin mashinalar mindim, birovning qo'liga qarab qolmadim. Onang bilan shahar-ma-shahar, ijarama-ijara yurgan kunlarim evaziga Allohim qo'sha-qo'sha uylar berdi. Hammasiga sekin-sekin sabr qanoat bilan erishdik, ammo birovning haqqiga xiyonat qilmadik. Kimsani ranjitmadik, yolg'on gapirmadik. Xudodan qo'rqdik. Men nimaiki martabaga erishgan bo'lsam, uning 90%ida qariyb bir umr uy bekasi tamg'asi ostida yashagan onangning xizmatlari bor. Xulosa: o'zingizdan nasizlar.